Yo, salom do'stlar, sizlar bilan Amirbek va bugungi videoda to'xtanglar. Mana kattakon kalladan qochamiz. Hoppa. Bilaman, skinimga 10dan necha baho berasizlar? Chatga yozib qo'yinglar. Вообще legenda borki. O'yinni man videolardan ko'rganman. Hoppa. Ah, tushib ketdim. Birinchi лицо o'ynash menga yoqadi. Hop. Hech qarang, qo'rqib ketmanglar faqat. Faq. Uy yoraman. Baqirishini. Nimadir bo'ldi. Shuni yurganimda tushib ketadi pol. Babang, buf. Mana qochamiz. Yo, yo, bang. Easy manga. Soqqani olamiz. Oxiri 100 ming kerak bo'ladi. Man nublar o'yini ko'p. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosmagan g'arq. Hoppa. Ah! Tushib ketdim. Mayli. Ye. Chiqolmayapman. Kanalga obuna bo'linglar va videoga like bosinglar. Kim artefaktni ko'rib boradi? Kim ko'rib borishini ham chatga yozinglar. Balkim ko'rib boraman. O'chil. Va yana pulni olamiz. Uy, yomon ko'raman-da shu pitsani. Mana shu yaramasdi. Va ketdi u. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosinglar, qarab olishim kerak. Ular bo'ldi mana. Hop, labirint bu. Uy. Oba. Mana bu yerda tuzoqli tegmasdan, to'xtanglar, bu yoqqa pul bo'lishi kerak edi. Ha, mana topdim. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosinglar. Like bosib obuna bo'lmagan bot. 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Bu narsa umuman kerak emas. Epic Cola. Bu yana pul. Mana shu parkurlar menga juda ham oson. Umuman qiyin emas. Nimadir mishka ko'rinmayapti desanglar, bu notebook ana qo'l bilan boshqariladiganda o'shanga men qo'l bilan boshqaryapman. Menga bu juda oson o'yin. Shuning uchun video qilib chiqardim. Kanalga obuna bo'lib videoga like bosinglar. Az nimaga bu yoqqa yo'q desanglar, Az o'zini o'yinlarini o'ynay yotibdi. Aziz bu yoqqa kel. Obunachilar nima qilishdi? Azga yoqadi shu. Blok faqat shu o'yinni o'ynaydi. Kanalga obuna bo'lib videoga like bosinglar. Mana shu yerdan o'qituvchi kelib chiqadi. Qaranglar. Ana kelyapti. O, juda tez yuguradi ana shu. Tez yugur. Men kommentariya. Mana Bu yoqqa kelib gapirish tilmayapti. Fuy, mana qo'lashini yetib oladi. Ha, bratishkalar, nima kommentariya qaysi o'yinni o'ynashimizni yozmayapsizlar, bot. Yo'q, qaraganmiz. Tugmani bosamiz. Yeniyman. Azizam hozir kirishi mumkin xohlasanglar. Lekin bo'ldi, men anchasidan o'tib qo'ydim. Hoppa, men hozir ekran ko'raychi. Yaqindan ko'rsata. Ha, Azizga druza tashlanglar deyotibdi. Menga druza tashlanglar deyotibdi. 1 2 3 4 5 6 7 8. Ko'rdinglarmi? 8 tada qoqib tashladim. Ye? Omadsizliklarni ko'ryapsizlarmi? Az faqat shu blok silotga qurolib ketgan pachti. Deyolmayman-u, lekin bot. Agar aziz bot desalar, haqiqatdan ham bot bo'ladi chatga. Agar aziz bilan video chiqishini xohlasanglar, kanalga obuna bo'lib, videoga like bosinglar, chatga aziz bilan ham videolar chiqsin deb yozib qoldirsanglar, men ko'proq aziz bilan videolar chiqaraman. Mana shu qizil sindirsanglar, zo'r falokat bo'ladi. Maslahatim, sindirmanglar. Sizlarchi mana. Ana sindirdim sizlar uchun. От души. Robit haqiga ham video olishimiz mumkin, o'g'irlik. Faqat aziz ko'ndirish kerak. Mani yangi anavi saylovni ko'rgan bo'lsanglar, kerak unda qaysi video haqi qanaqa haqi olishni aytuvdim. Shuni tez-tez ko'proq kim, qaysi biri ko'proq bo'lsa, bir hafta ichida payshanba kuni qo'ygan bo'lsam, keyingi payshanbagacha qarayman. Agar qaysi ko'p bo'lgan bo'lsa, o'sha haqida video olaman ko'proq. Shuning uchun tez-tez saylovga anaqa qilinglar, nima edi, ovoz beringlar. Hoppa. Richard bosamiz. Vagoncha keladi va biz mana buni qanday qarashni bilmaymiz. Yo'q, qanday qarash bilmayman aziz. Necha minut bo'lganiga. Yordam. O'zi kuchi yo'q ekan bu. Rulli nimadir sinib ketgandi ovoz chiqdi. Sindi mana bu. Man metro mana yurdim. Voy, nima tortib ketayotibdi. Siz. Aziz bot kommentariya yozsanglar, ba'zi bot bo'lar. Mana shu o'yinni kim biladi? Ustilcha o'tib olish. Bitta yutib tashlayman hammasini. Mana shunday qilish kerak edi. Siz bu? Yo'q. Bo'ldi, bo'ldi. Bo'ldi. Do'st o'yindan chiqib ketdi. Siz bu. Bot ekan-ku bular. Men bu o'yinni musiqa darsida o'ynaganmiz, men esimga. Vuy, o'tib sal qoldi, sekundda o'zi. Ketdi o'yinni bolalar. Bu soqqani olamiz. Exit, chetdan chiqish kerak edi. Parkurdan o'tib, sizlarga zo'r narsa ko'rsataman. Olin, iltimos, sandan. Yo'q, qo'ya olmayapman, nima aytib. Bo'ldi, mana endi qo'yildi. Hoppa. Yaxshi. Aytgancha, Shohruz 14 kanaliga obuna bo'linglar, iltimos. Men og'aynim u endi kanal ochgan, shuning uchun yordam berdi-yu-da. Mana yordam beraman. Shuning uchun tez-tez unga obuna podpiskalarni tirs-tirs qilib bosib tashlaveringlar. Menga ham albatta bosinglar. Agar tezroq kanalga ko'proq obunachi bo'lsa, men zo'r bo'laman. Mana pushkacha olamizdan bratishgacha otish kerak. Qarang. Zo'r narsa taktika o'ylab topaman. Hamma g'alati ovoz chiqarib, nimadir qo'lini silkitsa, otmoqchi bo'ladi. U yana otmoqchi ana. Eshitdinglarmi ovozini? Men buni yutganimdan keyin men bu yoqqa bosh bo'laman. To'sh yutib ketaman shu yerda. Boynak mana shu esinglar, shu robotni anavi yer qaziyatuvdim-ku, o'sha payt chiqdi. Mana shu yaramascha. Mana shu o'qituvchidan qochishimiz kerak-da o'zi. O'yin ma'nosi. Uni qochyapman. Qochmayapman, yana uni yo'q qilyapman-da men. Shunchalik ham yovuz bo'laman men. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosinglar. Ha, o'rdakchalisi. O'rdakcha otaman endi. Siz aniq o'tib ketish kerak. Eshikni och. Eshikni och deyapman, hozir chiqib ketib qolaman lekin urib yuboraman. Avtobusni olamizda, minamiz avtobusga, keyin bip haydaymiz bipchani. Bum. Ona urib ketdi. Sakradik deyolmayman, bu yoqqa sakramaymiz, sekin o'tamiz. Mana qaranglar-da. Hozir почти yutdi yana mana skinim nima aytib. Hali shunday narsam yo'q. Tez-tez eshikni och, eshitmisan? Xo'sh, hozir videoni ham tugatamiz. Wow, bang. Ye? Metr tusholmayapman. Ha, mana. Hozir zonasi ko'rsatsam qara. Oppa, kichkinaman, endi kattaman. Ha ha ha, ye. Ha ha, men bu yerda qurolman. Mana shu yutganim uchun ham kanalga obuna bo'lib, videoga like bosinglar. Kanalga obuna bo'lib, videoga like bosmagan bot. Qani, bosinglar like'ni. Ketdi. Bos. Yaramas. Tez bosinglar, bo'lsa video tugamaydi. Bo'ldi, bosdinglarmi? Yaxshi, yaxshi odamsizlar. Hammaga bugungi videoda sizlar bilan Amirbek bo'ldi. Keyingi videolargacha xayr.